Mashalloh. Doniyor akamizdan zo'rlari chiqaveradi. Tamom, qo'ydi qarang. O'zilik uchun sal barra turibdi, lekin qo'ydi qarang. Mashalloh. Aka, qaydan topib kelaverasiz bunaqalarini? Bomba qilib so'rab o'tiribmiz. Bomba qilib. Tanga. 500 ming o'tib beraman. Bor baraka, 500 ming o'tib berasiz. 500 ming o'tib. Hey, 500 ming. 500 kanaliga kiramiz. Kimlardadir qo'ng'iroqchani bosish o'rniga подписаться yoki obuna bo'ling. Подписаться ni bitta bosamiz. Qo'ng'iroqchani yana bitta bosamiz. Все deganiga yana bitta bosib qo'yamiz. Videolarimiz yoqsa laykni tingillatib qo'ysalaring. Hammaga assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, kanalimizning ashaddiy obunachilari. Akalar, hozirda biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'onda, Xudo xolasa, o'sha Doniyorbek akamiz qo'y firmasiga yetib kelganmiz, akalar. Bugun videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlarga Xudo xolasa haqiqiy zo'rlardan, go'zallardan chiqarib beramiz. Bugunga 3 partiya, 4 partiya qo'y video qilib beramiz. Faqat bo'g'ozlarda naqlardan chiqadi, aka. Xohlasa zo'rlardan chiqadi. Zo'rlardan chiqadi. Sizlar bittadan laykni bosib, ozgina mehnatimizni qadrlab laykni bosib qo'yinglar. Sizlarga mana bunaqa bo'g'ozlardan chiqarib berishga harakat qilaveramiz. Xo'p, bugunga 3 partiya, 4 partiya chiqadi. Doniyorbek akamizdan chiqadi. Nimaga Doniyorbek aka? Assalomu alaykum, obunachilar. Akmaljon, kelib oldingizmi? Ha, rahmat. Akmaljon, qo'ylar zo'rlardan olib keldik bu safar obunachilar. Вообще zo'rlardan keldimi? Har doimgidek. Ko'p. Assortiment ko'p, ha? 101 kuchlik. Laykni bosib, otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab telefon qilishaveradi. Hozir izlanishdan to'xtamaymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Вообще go'zallardan kelibdi-yu qo'ylarda. Xohlasa to'qlarni mana shu sifatchalardan keldi, Akmaljon. Mana qo'ylar qarang. Bo'g'ozmi bari? Xohlasa hammasi qo'chqorda yurgan. Aha. O'zi mana orqa bo'ylari qizarib qolibdi, akalar. Bezi bor, xohlasa qo'ylarimiz yaxshi. Toza kashtanlardan boqaman degan aka ukalarimiz jo'natib qo'yishadi. Mana Sifatchalaridan keldi. Zo'rlardan kelibdi. Son nechta? Soni bayda Bir pachkami? Bir pachkada. Bir pachka nechta? 10 dona bir qani sana bayda. Osman sanalganmiz ham Akmaljon. Ha, bo'ldi. Sanangchi. 10 dona bir pachka ekan, xudo xolasa, akalar. Qo'yladi. Har doimgidek zo'rini olib sotyaptilar akamiz. Zo'rini olib kelyaptilar, sizlarga ham zo'rlarini chiqaryaptilar. Qo'yladi qarang, yuzlari toza, chehralari ochiq qo'ydi. Sog'lom qo'ylarimiz, jonivorlar. Mana, dumba boshlari ham chiroyli, zo'r ekan qo'ylar. Qarang. Mana akalar. Bo'yvaslar nechi bo'ladi? Qo'ybaslarni 70-75 ta olishaveradi. Qachon yetib keldi? Bular ertandan yetib keldi. Ertalab yetib keldi, ha? Mana akalar, quloqlari butun, xohlasa ozgina ozgina bitta ikkitasi Ama bor ekan. Akmaljon, aytayotgan odam Telegramdan ham yozishyapti, telefonni ham ololmadi shu bugun. Hop. Oldindan uzr sizlarga, telefonlarni ololmadik akalar. Aha. Xudo xohlasa bugunga Kommentar ilib fikrlarni bildirib ketasizlar, ammo haqiqatda ko'pchilik ololmadi Akmaljon bugun. Kommentariyga Uzrligi bo'lib otangga qoldi. rahmat deb yozishsa, narx Uzrligi bo'lib tushiradimi? qoldi, iltimos, ammo alaykum sizlar, kommentariyga negativ bildirmaysizlar. Aha. Ololmadim ko'pchilikini, qaytardim qo'limdan kelgancha. Gap Xudo yo'q. xohlasa mana videolar tashlab beramiz. Bor aka, joningiz sog' bo'lsin. Hop, bugunga 3 partiya, 4 partiya chiqadi. Qo'yladi eng zo'rlardan velikanini boqaman deganlarga сразу qarindosh urug'larga ham tashlab qo'yasizlar, akalar. Mana qo'yladi qarang, zo'rlardan ekan haqiqiy. Hop, bularning soni 10 dona ekan. Bularda yosh oyligini qancha beramiz? Yosh oyligini shu 11-12 oylik qolishi olsin. 11-12 oylikka olishaveradi. Bular yana o'sadi, mana shu Bo'g'oz. 75 ekan deyishmasin. Bu bo'yi necha beramiz? Bu yoz 70 ga olishaveradi. 70 ga olishdi. 70 ga olaverasizlar, kelaman. 75 70. ham chiqadi. Bu qo'ylar yana o'sadi hali, bolata bular. Aha. Yana o'sadi bular. Xudo xohlasa 80 plyusi ketadi bu qo'ylar. Gap yo'q, mana 70 ga olaverasizlar, akalar, xohlasa. Оптом iga narxini ham chiroyli qilib qo'yib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turaverasizlar. Bu akamizdan qo'ydi, yomoni chiqmagan. Hamma kimga sotayotgan bo'lsangiz, aka, menga telefon qilishyapti-da. Men kanalimga tavsif degan yeri bo'ladi. Ashiga nomerimni yozib qo'yganman. Ash Doniyorbekdan chiqar, har kuni Doniyorbekdan chiqar deyishyapti. Zo'rini olib kelyapsiz, aka, Xudo qo'ying. xohlasa siz kanalingiz obunachilaringizga xudo xohlasa qo'ylar zo'rlarni ilinaveramiz Akmalga. Bugun arzon qilib qo'yib berasizmi, aka? Bugun narxi bor-u, portlaydi. Вообще. Buni Вообще. aka 10 tahani bir joyga olsin. Tortishib o'tirmaylik, a. Tortishib o'tirmaylik. Kun ham Buni- kech bo'lyapti. Har O doimgidek. 4 million 4,5 demaymiz. Ha. 3 million 700 ming so'mdan va'da bo'lib, доставка si ham bes. Bo'ladigan narxi. Azini xayrini qilib beramiz Ha, Akmaljon. gapiring unda, aka, dangal dangal. Dangal dangal o'tim. So'rab o'tirishmaydimi? Yo'q, so'rashmaydi, aka. Ha? Bir joyga olishadi 10 tasini. 10 tasini bir joyga olsin, ha? 3 million 600 dan. Bor bor aka. 3 million 600 dan 10 donasini. Hammasini bir joyga olib qo'ying, maza qilasiz buni qo'ylar. Rosa o'sadigan payt yetib keldi. Qo'ylar qarang. Jonivorlar, sog'lomlardan haqiqiy. Aka, har doim 3 million 600, 3 million 700 chiqaryapsiz-da. Bugun bitta bonus qilib tars etib yana bitta o'tib Yana beraman o'tib aka. beraymi? Yana aznadan o'tib beraman. Laykni bosib otangga rahmat deb telefon qilsin, obuna bo'lib obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Ha. Buni Bir joyga olishsin 50 ming aka. o'tib beraman mana. Bor baraka deymi? Yana o'tib bor, berasizmi? Akmaljon. Qanchadan o'tasiz yana? Buni bir joyga olsin 3,5 million so'mdan. Bor baraka. 3 million 500 ming so'mdan. Tarixiy narxlar bo'lyapti. Bu qo'ylarni qarang. Janavorlar. Mana. Mashalloh. Eng zo'rlari 3 million 500 dan. Xudo xolasa bugun 3,5 ni pastida ham qo'y chiqarib beramizmi? Chiqadi Akmaljon. Gap yo'q. 3 million 500 dan bir joyga tortishadi. Bitta ikkita qilmaydi obunachilarimiz. Sirazi shuni kelib aka Shuni telefon qo'limizga qilib ishlari bitadi, ammo tortish o'tishmas, ammo bundan ortiq Ha. shu biri bo'lmaydi. Bor baraka. 3 million 500 dan akalar shoshilib telefon qilaverasizlar. Soni 10 dona bir pachka variantlardan keladi. Bitta ikkitaga narxini kelishib olasizlar. Ammo Lekin bitta buni ikkita Akmaljon 38 qo'ylar ham bor ichida. Aha. 38 39. gap yo'q. Bitta ikkitaga kelishilgan holda akalar. Unisini o'zlari kelishib olasizlar. Biz optim narxini chiqarib beryapmiz. Sizlar like bosib tursalar bo'ldi. Mana qo'ylar lekin yaxshilardan keldi. Bo'g'oz, bari bo'g'oz variantlar. Unda biz 3-partiyaga o'tdikmi? 2 partiyaga? Obunachilarga 3 partiya qo'yamiz bu Akmaljon. Aha. Shu laykni bosib otangga rahmat qo'llab-quvvatlab telefon Akalar ikkinchi partiyasiga kambag'alni bo'y qiladigan variantlardan qo'yiladi, zo'rlardan so'raganlarga. Qo'ylar qarang, mashalloh. Sog'lomlardan kelibdi, haqiqiy qo'ylar. Janavorlar, toza kashtan elitnoy variantlardan mana. Qo'ylarni qarang, aka. Eng zo'rini boqaman deganlarga haqiqiy tozalar, janavorlar. Bular qachon yetdi aka? Ya birla kelganmi? Bular birga keldi Akmaljon bular ham. Birla keldi. Birga keldi bular ham. Gap yo'q. Akmaljon, Ha. uch ham pastda qo'yib beraman, lo'z qildimmi? Aha. Ozini o'tib beraman bular. 3,5 ni pastda qilib Ha. narx chiqarib beraman dedimiz. Yo'lida qilib chiqarib berasiz, xudo xolasa. Narxlarni chiroyli qilib aka. Narxini chiroyli qilib berasiz. Buni oldim deyishadi, tortishib o'tirish. Buni bir joyga olib qo'yishadi. Bo'yvaslarni bir ma'lumotlarni beraman aka. Qo'ybaslarimi? Ha. 70 ga Bu olishadimi buni? nechiga olishsin? 70 ga. 70 ga olishaveradi, ha? Xudo xolasa. 65 chiqmasa 70 bas emas qo'ylar. Gap yo'q mana aka. Endi bitta ikkita endi 2 santimetr shubhalar qilmaydi jonivorlar, lekin sog'lom qo'ya olasizlar. Takilar mana. Qo'ylar qarang, o'ynab turibdi jonivorlar. Bu qo'ylar qarang, haqiqiy go'zallar. Mana. Yosh oylik qanaqa bo'ladi? Bu yosh oyligi 10 oylik plyus qo'ylar. 10 oylik bo'lsa, buni bir joyga olishadi. Nechi puldan aka? Buni tortishib o'tirmaylik Ha, ha. bo'ladigan sen. 50 mingni o'tib beraman bo'ldi, olish bo'lsin. 50 ming so'mni o'tib berasiz. 3 million 500 danga 50 ming so'mni Ha, o'tib 3 berasiz. million 500 dan shu 50 mingni o'tib beraman, tortishib o'tirish. Bor baraka. Shoshilib Bitta telefon olsa- qilaverasizlar. Buni ichida ham 38 39 qo'ylar bor. Lekin buni qachqa qo'y, nechi pulga bermadingiz bu qo'yni? Bu qo'yni o'zlari bilishadi, hech pulga bermaganini. Bu qashqani tanigan akalarimiz bo'lsa, uyga kelib ko'rishdi ham ha bu qo'yda. Qanaqa? Men ham shuni ustida edim, lekin yaxshi pul so'rashdim u qashqa bilan o'zini. Lekin yaxshi qo'y ekan, hammasi ham jonivorlar. Bir joyga olgan akalarimiz yutadi. Son nechta edi? Ona payda 5 dona. 6 ta, 6 ta. 6 dona. Mana akalar. Lekin yaxshi variantlardi. Bu akamizda qo'y yomoni chiqmadi. 3-partiyaga portlaydimi? 3-partiyaga bitta arashan qo'yimiz bor. Portlaydimi? Syurpriz bo'ladi bizni kanalda. Joningiz sog' bo'lsin. Bor baraka. Shoshilib bir joyga olib tashlab qo'yasizlar aka. O'sha Turg'an gap puldan ham foydalang. Akmaljon, laykni bosib, obuna bo'lma, obuna bo'lib, otangga rahmat deb telefon qilsin. Narxlarni bundan ham arzon qilib beraman. Joningiz sog' bo'lsin. Sizlardan like so'raymiz. Like bossangiz bu akamizdan narx tushaveradi. To'g'rimi aka? Narx portlaydi. Gap yo'q. Mana akalar shoshilib telefon qilaverasizlar. Bu qo'ylarni video qilgan saringiz video qilgingiz keladi. Qo'ylar sog'lomligini qarang. Bitta ikkita hali qo'yib qo'yib chiqarsangiz hali xomish turadi yerga qarab. Shunaqa qo'ylardan haligi bir xilisi bo'ladi. Ha, bu qo'ylar qamab qo'yib, qarab dam yuboradi-da. joningiz Ishdan sog' kelib, maza qilaveradi. Hali ovqatni tashlab qo'ysangiz hali kitir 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 qilib yerga o'tiradi. Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar xuddi mana shunaqa qo'ylardan 5 ta 5 ta 6 ta 6 ta qilib tashlab qo'ying bo'ladi. Maza qilasiz. Turgan puldan foyda yo'q. Unda biz 3-partiyalarga o'tdik. A? 3-partiyalarga o'tdik. Ketdik. Mashalloh. Dona akamizdan zo'rlari chiqaveradi. Tamom, qo'ydi qarang. O'zilik uchun sal barra turibdi-yu, lekin qo'ydi qarang. Mashalloh. Aka Akmaljon- qaydan topib kelaverasiz bunaqalarini? Bitta kelib qoldi u. Вообще ideal va. Uni qo'ylar qo'shib beraman dedim, u qo'ylar tushmayapti. Akmaljon. Suyak katta ekan buni. Shuning uchun etini chiqarib qo'ya qoldim. Joningiz sog' bo'lsin. Bitta qo'yib beraman. Razrez o'ta boshqacha-yu bunda. Ha? Bu qo'ydi qarang. Mashalloh. Yosh oylik. Yosh oylik qanaqa aka? Yosh oyligimi? Ha. Atrofida tushibmiz. 12 oylik atrofida. Voy jonivor. Bu oldi kiyinligini qara, Akmaljon. Ne gap? Tishini ochiq chakib. Razreslar, bu qara. Qo'zi. Hali o'sadi bu. Bu yar bonuslarni ham bu qara. Joningiz sog' bo'lsin. Yomon kelib bergan ekan qo'y Mana bor, bu aka. dumboslar ham. Gap yo'q. Buni bo'yvasi nechi? Bir 75 chiqadi. 75 ga olsin. 75 ga. Bu 80 ham chiqadi, 80 ham. Bonusmi? 80 ham chiqadi bu. Ha. 75 ga olsin, tortishib o'tirmaylik Akmaljon. Joningiz sog' bo'lsin. Ketdi mana bir joyga olaman degan aka. Qanchaga o'zi bir joylik qo'y bu? Buni borib 5 Ha. million chiqaramiz Akmaljon. Ha. O'tib beramiz. Nechi pul o'tib berasiz aka? Bomba qilib so'rab o'tiribmiz. Bomba qilib. Tanga. 500 ming o'tib beraman. Bor bor aka, 500 ming o'tib berasiz. 500 ming o'tib beraman. Voy. 500 ming. 500 ming. Real nima aka? 5 million emas, 500 ming o'tib beraman, 4,5 million so'mga. Vodiy bo'ylab dastavkasi ham tekin. Joningiz sog' bo'lsin. Shoshilib telefon qilasiz. Qo'ydi Aka, qara. Bitta qo'yib bering. Qo'yib bersam qochib ketyapti. Joningiz sog' bo'lsin. Bu qo'ydi qarang. Azizlar, o'ta joyida. Dumbani ham Gap yo'q. nuqsoni yo'q qo'ydi. Shoshilib aloqaga chiqasiz. Oxirgi partiyalar bundan keyingi